Assalomu alaykum, qizlar, xayrli kun hammaga. Bugun bayram ofisimizda, sababi sinfdosh dugonam, komandamdagi eng birinchi direktorlarimdan bo'lgan, kompaniyaga kirib kelganimdan beri yonma yon birgalikda ishlaydigan dugonamni, direktorimni bugun bonuslari tushdi, ya'ni direktorliklarini tasdiqladilar va 13 million bonus mukofoti tushirib berildi bularga. Inshaalloh, bu pullaringni ilohim keti uzilmasin, bonuslaringni keti uzilmasin, o'rtog'im, tabriklayman. Qalay, haqiqatdan ishlasa, harakat qilsa bo'ladimi? Hilola mana anchadan beri yonimda, birgalikda ishlaymiz. Har 21 kunda oyliklardan tashqari bu ularni birinchi bonuslari, ya'ni 13 million bonuslari. Qalay? Emotsiyasi hayajon. Zo'r, kayfiyatlar a'lo deydiku, xudo xohlasa. Ertalabdan ko'rib Qo'limizga xursand bo'ldik. olsak, ha, xudo xohlasa, oilaviy xursand bo'ldikku. Xo'jayinim topganlaring barakasini bersin deb, yanayam boshlanishi shu bo'lsin, ko'paysin undan ham deganlari menga katta anaqa bo'ldi. Qizlar, judayam xursandman. Shuncha yillik anaqa, nima deydi, Mehnat. yutuqlarim desam ham bo'ladi. Undan tashqari oyliklar, ha, oyliklardan tashqari. Degan joyi rossayam mazza qiladigan joyi. Qizlar, xudo xohlasa, undan ham zo'r natijalarni mana birgalashib ustozim bilan ko'ramiz. Erishaylik orzularimizni Har 21 ro'yobini kunda qilamiz. Har 21 kunda qancha oylik olasan? 21 kunda 3 million, 3,5 million oylikdan tashqari mana bu qo'shimcha bonus puli, 13 million bonus pulini oldim. Qizlar, keyingi videolarimiz xudo xohlasa Pulni ko'rsatamiz, a? Pullarimiz bilan bo'ladi. Xudo xohlasa, keyingi videoda inshaalloh pullarni ko'rsatamiz. Sababi kompaniya qonuniy bo'lgani uchun biz suhbatga boramiz Hilola bilan birgalikda. Bularni ham videoga joylab boramiz, xudo xohlasa, qizlarga ko'rsatib boramiz. Suhbatga boramiz, menejerlar orqali suhbat bo'ladi, jonli o'zi bilan birgalikda boramiz. Suhbatdan o'tadi, haqiqatdan o'zi ishlaganmi, yo'qmi, kompaniyada natijaga o'zi chiqqanmi, yo'qmi, kompaniyadan bilimi qanaqa, bular sinaladi. Suhbatlardan o'ta oladi, chunki har bir o'zi ishlagan odam suhbatdan o'ta oladi. Suhbatdan o'tib, inshaalloh, pullarimizni tushirib olamiz. Xudo xohlasa, bu boshlanishi, inshaalloh, bu bonuslaringni boshlanishi. Ilohim, oyliklaring har 21 kunda 13 million bo'lsin kamida. Kamida, xudo xohlasa. Tabriklayman. Rahmat kattakon. Bundan ham zo'r natijalarga erishib yurgin. Boringga shukur, sog' bo'ling. Komandangdan o'zingga o'xshagan shunaqa bonuslar oladigan kuchli, kuchli direktorlar Ustozimiz chiqsin. izidan boraveraylik mana shunaqangi, nima deydi, kuchli ustozlarni orqasidan deydiku. Omadingni bersin. Komandangga ham o'zingga o'xshagan mehrli, kuchli, aqlli direktorlar chiqsin, ilohim. Aytganing kelsin. Rahmat Tabriklayman. katta.